Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Tokio Olimpiadasi startiga juda oz qolyapti va mana shu bahslarda ko'pchilik bevosita bokschilarimizning ishtirokiga alohida e'tibor qaratgan. Mana shundan kelib chiqib biz bugun taniqli sport sharhlovchisi Sardor Rahimov bilan aynan Tokio Olimpiadasi O'zbekiston boks terma jamoasining ishtiroki haqida suhbat uyushtirishni maqsad qildik. Eslatib o'taman, Tokio Olimpiadasida bokschilarimizdan Shahobiddin Zoirov, Miraziz Mirzahalilov, Elnur Abduraimov, Bobur Usmon Boturov, Fanat Qahramonov, Dilshod Ro'zmetov, Sanjar Tursunov, Bahodir Jalolov erkaklar terma jamoasida, ayollarda Tursunoy Rahimova, Rayhona Qodirova, Shahnoza Yusupova ishtirok etishadi va janglar 24-iyul sanasidan boshlanadi. Bokschilarimizdan qanday natijalar kutsak bo'ladi? Demak, Sardor Rahimov bilan intervyuni birgalikda tomosha qiling. Siz mana shu dastur boshlanishidan avval aytib o'tdingiz, O'zbekiston terma jamoasi yetakchilaridan biri. Hozir ayni paytda Olimp boksi yoki havaskor boksi deb ataydigan bo'lsak, shubhasiz birinchi raqam. Va bu terma jamoamiz uchun, o'zbek bokschilar uchun yaxshigina bir imkoniyat, sababi haligi futbolda bo'lardi-ku, avvallari Manchester United hozir misol qilib aytaman. O'sha birinchi navbatda maydonga tushib nomi bilan raqibni yengishi bo'ladi-ku. Xuddi shunday holat birinchi navbatda bu ruhiy jihatdan boshqa terma jamoa vakillari uchun bo'lsin. Ya'ni qarshisida o'zbekistonlik bokschi. Qanday bokschi bo'lishidan qat'iy nazar, qarshisi o'zbekistonlik bokschi. Bu o'z-o'zidan raqibga u Kuba bo'ladimi, Qozog'iston jahonning hozirgi nomdor, ya'ni boshqalarni gapirmasak ham bo'laveradi. Bu birinchi navbatda bo'lsin. Boshqa tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, haqiqatdan ham O'zbekiston boksida hozir raqobat shu darajadaki, hatto mana shu terma jamoa shakllanish jarayonida ham mutaxassislar, muxlislar, palonchi vazn toifasida boshqa bokschi bo'lishi mumkin edi yoki bu vaznda ma'lum bokschilar bor degan xulosalar ham chiqarishdi. Ya'ni bu terma jamoaning o'zida raqobat, bu yerda birinchi, ikkinchi, uchinchi raqamli bokschilarimiz ham Olimpiya o'yinlariga borib yaxshi natija qayd etishdan dalolat. Endi yangi nomlar yengil vazn. Endi ikkinchi martalar yana bir jihatga e'tibor qaratamiz. Ikkinchi marotaba O'zbekiston terma jamoasi Olimpiya o'yinlarida to'liq tarkibda ishtirok etyapman. Men erkaklar terma jamoasini nazarda tutyapman. Bu Rio Olimpiadasida 10 ta vazn edi. 10-tasida ham mamlakatimiz vakillari ishtirok etgan va mana endi Tokio Olimpiya o'yinlarida vaznlar qisqartirilgan. Olimpiya o'yinlarida 8-taga yetgan va 8-ta vaznda ham to'liq tarkib bilan terma jamoamiz qatnashadi. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas edi. So'nggi 4 yil ichida bevosita reyting bo'yicha ham Shohsupaning eng yuqori pog'onasi turgan terma jamoa boshqacha natijani qayd etishi mumkin emas edi. Hatto o'sha kvalifikatsion ballar evaziga, reyting ballari evaziga ham o'sha baribir saralanib olinar edi jahon chempionatlariga. Yana bir jihat, endi yangi nomlar ketdik. Yengil vaznda Shahobiddin Zoirov Olimpiya o'yinlari chempioni. Yangi nom emas. Ketdik. Undan so'ng Mirazbek Mirzahalilov jahon chempioni. O'zbekistonning bu yilgi, ya'ni oxirgi yil emas, oxirgi yildagi O'zbekiston chempionatining o'sha Rufat Rizqiy kubogiga sohib bo'lgan eng yaxshi bokschi, ya'ni o'yinlarda Rio de va Parker kubogini Hasanboy Do'smatov olgan bo'lsa, Mirazbek Mirzahalilov O'zbekiston chempionatida mana shu kubokni oldi. Undan oldingi yil Abdumalik Xalakov bo'lgan edi. Buni ham eslatib o'tamiz muxlislarga. Endi ketdik keyingi vaznda Elnur Abduraimov. Mana bu ham yangi nom emas. Aslida Rio Olimpiadasiga ham Elnur Abduraimovga litsenziya bor edi. Murabbiylar shtabining so'nggi qarori Xurshid Tojiboyev va Elnur Abduraimovga litsenziya bo'lgan va o'sha Rio Olimpiadasiga bevosita Xurshid Tojiboyevni terma jamoa murabbiylari bo'lib ketishgan edi. Bu yerda natija haqida gapirmayman, faqatgina o'sha paytdagi shunday voqeaga yuzaga kelganligini aytib o'tamiz. Keyingi vazn toifasida 69 kg bu Bobur Usmon Boturov. Boturov turli xil savollar bor. Sizning fikringiz qanday? O'zbekiston chempionatini olib qaradigan bo'lsak, g'alaba qozondi. Mana hozir men umuman neytral sifatida emotsional mashg'ulotdan yiroq bo'lgan holda aytib o'tyapman, O'zbekiston chempionatida u yaqin g'alaba qozondi. O'sha final jangi. Ha, uslubiy jihatdan, boks uslubiy jihatdan biroz muxlislarga uning jang olib borish uslubi yoqmasligi mumkin.
Lekin natija ha bor bu vazn toifasi juda kuchli o'zbekiston raqobat Shahram Qiyosov hozir professional boksdan janglar o'tkazmoqda. Andijonlik hozir ismida yo'q bir bola kelyapti tashqari Bojon Xoldorov mana shu vazn toifasida kimlar ishtirok etishi mumkin? Bu vazn o'sha boya avvalda aytib o'tganimizdek terma jamoa murabbiylari xohlagan bokschini olib olimpiadaga borishi mumkin. 4 ta 5 endi bilmadim qanchalik kuchligini futbolda lekin bu yerda 69 kilogramm vazn toifasida haqiqatdan ham kuchli istalgan jahonning kuchli bokschilarini mag'lubiyatga uchratish mumkin. Bobo Usmon Botirovda bir jihat bor uslubida bu ham bo'lsa uning jangdagi harakati juda katta jismoniy agar jismoniy holati yaxshi bo'lsa undan hamma joyda natija xudo xohlasa kutib qolamiz bevosita bu bayroq hisoblanadi bu degani Bobosmonga ikki hissa yuklama berilgan haligi nima deydi bosim bor deydi ammo bu bosimni barcha isbotlash uchun ham Bobosmondan albatta natija kutib qolamiz 75 kilogrammda Fanat Qahramonov bu vaznda ham bir qancha bokschilarimiz bor Osiyo Okeaniya mintaqasidagi musobaqani yodga oladigan bo'lsak o'shanda Fanat Qahramonovning ishtirokidan juda ko'pchilik ko'ngli nima deydi mamnun bo'lmagan mana shu janglarda ishtirok etgan go'yoki bu boshqa terma jamoa vakili sifatida ham lekin endi Fanat Qahramonovni O'zbekiston chempionatlarida uni bir yaxshi nima deydi o'ziga xos jihati bor edi ochiq jangga kirishadi mana shu ochiq jangda raqiblarni mag'lubiyatga uchratishga harakat qiladi ammo Osiyo Okeaniyada na tezlik bo'ldi na mana shu jismoniy holat bo'ldi va boshqa jihatlariga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak bu borada juda past ko'rsatkichga ega bo'ldi va natijada u turnirda u litsenziya yanglishmasam olgan edi lekin qozog'istonlik raqibiga juda katta imkoniyatni boy bergan edi ammo keyinchalik bilsak bu vazn toifasida turli endi mojaro demaylik tanlovlar borasida tiklanishga kelgan bir vaziyatda musobaqa ya'ni o'sha Osiyo Okeaniya mintaqasidagi litsenzion musobaqa boshlanishiga bir davra qolgan edi ya'ni bu hali xabardor ham emas edi chaqirilgan u yanglishmasam men aytgan ma'lumotlarga 10 kun qolgan edi u vazn ham tashlamagan jismoniy sport formasi ham endi mukammal tayyorgarlik bilan bormagan tayyor emas tayyor bo'lmagan va natijada mana shunday qayd etishdi bu bevosita murabbiylar shtabining bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra mana shunday holat yuzaga keldi bu ham o'zbekiston terma jamoasi vakili 81 kilogramm vazn toifasida mana xorazmlik ro'zimetov ochig'i yekaterinburgda bo'lib o'tgan jahon chempionatida ungacha bu bolani o'zbekiston chempionatida bir marotaba ko'rgan edim yoshlar undan so'ng umuman ko'rmagan edim demak terma jamoa murabbiylari shtabi ancha sinchkovlik bilan qarashadi mana bu jarayonga barchani loyiq ro'zmetov haqiqatdan ham nima uchun bordi Yekaterinburgga kim bu bola ba'zi hatto mutaxassislar ham qayerdan paydo bo'ldi degan savollar bo'lishdi ammo barcha savollarga u jangi bilan javob qaytardi ha litsenziya ololmadi ha keyinchalik kvota evaziga hozir olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritdi lekin ishoning bu boladan bu bokschimizdan juda ko'p narsani kutishimiz mumkin oson bo'lmaydi lekin ro'zmetovda ishtiyoq shijoat yuqori darajada buni Yekaterinburgda ko'rsatdi shu bokschimiz sardor aka sanjar tursunov 91 kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida ishtirok etadi bu sportchimiz haqida nima deya olasiz eng og'ir vazni vazn 91 kilogramm vazn toifasi nafaqat og'ir balki bo'y borasida ham jahonda juda bo'ydor bokschilar son jihatdan ko'p va Sanjar Tursunovni umuman bu borada doimiy ravishda deylik O'zbekiston terma jamoasida aynan mana shu vazn toifasida bo'ydor bokschilarning kamligi deylik yuqori darajadagi bokschilarning kamligi pand bergan Sanjar Tursunovni birgina yutug'i bor bo'yi raqiblarga nisbatan pastroq bo'lishiga qaramasdan unda yuqori tezligi bor tezligiga
Ammo so'nggi paytlarda Sanjar Tursunov shu narsani ko'rsatdiki, ba'zida bu tezligini ham suiiste'mol qila boshladi. Bevosita O'zbekiston chempionati bahslarida imkoniyatni boy berdi. Keyinchalik jahon chempionatida mana shunday holat yuzaga keldi va bir qator boshqa turnirlarda. Agar Sanjar Tursunov yaxshi jismoniy o'sha formasini a'lo darajada olib kelib, bu Olimpiya o'yinlarida tezligini namoyish etadigan bo'lsa, medal olib kelishi mumkin Tursunov. Lekin bevosita Sanjar Tursunov va uning vaznidagi boshqa jahon bokschilarni antropometrik holatini ham o'ylab qaraydigan bo'lsak, Tursunovga juda qiyin bo'ladi. Ammo qo'llab-quvvatlaymiz, yurtdoshimiz, yaqindan tanimiz bu bokschimizni ham omad tilab qolamiz. Har bir bokschimizni yuqoridan qo'llab-quvvatlaymiz. Ammo aynan mana shu 69 kilogram vazn toifasi, deylik mana 91 kilogram vazn toifasida jahondagi raqobat ham juda katta va buni inobatga olgan holda oson bo'ldi. Sizlarga Olimpiya o'yinlarida shunday sportchilar bo'ladi. Bu sport turida yulduzlar qatorida e'tirof etilsa-da, bevosita musobaqaning yuziga aylanishadi. Mana shunday sportchilardan biri boksda ham bor. Ya'ni ko'pchilik masalan sanab o'tganlarimiz har biri o'ziga xos nomga ega, lekin Bahodir Jalolov deydi. Bugun menimcha butun dunyo tanib qoldi havaskor boksda ham, buni professional boksda ham o'z so'zini aytyapti. Bahodir Jalolov Olimpiyadaga borishga qaror qildi. Oltin medalni maqsad qilgan Bahodir Jalolov haqida fikringizni qanchalik tayyor u hozir va raqobat qanday? Yaqinda ko'rishganimizda o'ziga ham aytdim. Birinchi navbatda ko'z tegmasin. Birinchi navbatda bu eng og'ir vazn toifasida mana shunday bokschimiz paydo bo'ldiki va yildan yilga u yanada kuchayib boryapti. Va hozirgi kunga olib qaraydigan bo'lsak, jahon miqyosida deylik, go'yoki uning raqibi yo'qdek Olimp boksida. Ammo shoshilish kerak emas. Bu Bahodir Jalolovning juda kuchliligi ko'z tegmasin, yana bir bor aytib o'tamiz. Boshqa terma jamoa, ayniqsa o'sha havaskor boks kuchli bo'lgan mamlakat terma jamoa murabbiylari uchun ham o'ziga xos nima deydi tayyorgarlik. Mana shu bokschini maqsad u yerda kubalik bokschini emas, rossiyalik bokschini emas, aynan Jalolovga qarshi o'zining eng yaxshi bokschilarini tanlash. Ya'ni Jalolov yutishi kerak, maqsad uni yutish. Mezbon bokschilarni ham, ayniqsa bu g'arbiy g'arb mamlakatlari, bu Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya, Fransiya kabi bokschilarning o'sha og'ir vaznda doimiy ravishda yaxshi bokschilar bilan tanib kelgan terma jamoa a'zolaridan xavf kuchliroq. Misol uchun men hozirda Amerika Qo'shma Shtatlar terma jamoasida og'ir vazn toifasida kim ishtirok etishini bilmayman. Yekaterinburgga borgan bokschi emas bu, aniq. Yangi nom. Ha, Buyuk Britaniyada ham mana shunday holat. Bu yerda ham bu bokschini hatto hamkasblarimiz ijtimoiy tarmoqlarga kirib, ular ishtirok etib yuborgan jangni ham bor. Misol uchun bordi o'sha o'zining mintaqasida litsenziyon turnirlarda qatnashdi, lekin negadir videolar yo'q va bilmadik. Ular qanday salohiyatli ekanligini bilmaymiz. Ha, boshqa mamlakat vakillari orasidan balkim Bahodir Jalolovga hozirgi kunda teng keladigan yo'q. Ikkita narsani o'ylash kerakda, ularda vazn og'ir, o'zingiz aytib o'tdingiz, eng obro'li vazn boks va boksning o'ziga xosligi ham og'ir vaznda og'ir zarbalar. Bir zarba darajasi qanday ekanligini boks muxlislarimiz yaxshi bilishadi. Bahodir Jalolovning hozirgi uslubi o'zi zarba o'tkazib yubormaslik, raqibga shu zarba yo'llash uslubi jihatidan mana shunday jangni olib boradi. Bu juda yaxshi himoya va hujum o'z vaqtida saralangan. Bu yo'q qolaversa, bo'y borasida ham mana shunday bokschimiz paydo bo'lganligida qancha bo'ldi barchamiz xursand bo'lganimizdan. Bahodir Jalolovdan Jalolovga juda ishonaman. Yana ko'z tegmasin deb aytib o'taman. Va undan ochig'i faqat oltin medalni kutib qolyapman. Ammo baribir qandaydir mana shu borada xavotir bor-ku, ishonaman. Umuman olganda medallar taqsimoti borasida ustunlik berasiz siz. Men kamida 3ta 6 medalni hozir kutyapman. Kamida. Bahodir Jalolovni boksni ochganimizda uning raqiblari haqida biroz to'xtaldingiz. O'sha Qozog'istonlik raqibi bor. Juda ko'p to'qnashtirilgan. Bular ham ishtirok etadi. O'zbekistonga
Kunkabayev. Kunkabayev, Kunkabayev. Kunkabayev, Qozog'istonlik bokschi, aytib o'tdingiz, Amerika Qo'shma Shtatlaridan, kubalik bokschilar bor. Raqobat qanchalik kuchli? Ya'ni shu Kunkabayev boshqa bokschilar Bahodirga kuchli o'rganishdi. Jahon chempionatidan qiyos oladigan bo'lsak, mana so'nggi jahon chempionatidan qiyos oladigan bo'lsak, hozircha raqibi faqat Kunkabayev. Hozircha raqibi faqat bu Kunkabayev bilan raqobat Toshkentda bo'lib o'tgan Osiyo chempionatidan boshlangan. O'shanda juda qiyin kechgan jangda, eng kechgan, juda qiyin kechgan jangda Bahodir g'alaba qozonadi, oradan fursat o'tib adashmasam WSB turnirida Kunkabayevning qo'li baland ko'tariladi. Ammo mana shu teng kurashlar ostida kechayotgan jangga yakun nuqtani yasadi Bahodir Jalolov. Bu Rossiya Yekaterinburgda yaqqol ustunlik bilan raqibini mag'lub etdi. Demak, Bahodir Jalolov birinchi navbatda hozirda ruxsat berilgan holat havaskor boksdan professional boksga o'tish va professional boksdagi olgan o'quvi deymizmi, nima deydi, tajribasi deymizmi, o'sha janglarini Bahodirga juda asqotdi. Juda asqotdi va bu holatni havaskor boksga ham o'zini uslubi sifatida olib kirdi. Ko'proq duk deydi, duk qo'shilgan xarakter deydi, xarakteri oshdi. O'ziga bo'lgan ishonchini oshdi, birinchi navbatda ikkilanish degan hissiyot ketdi va raqibidan nimaning evaziga ustun ekanligini his qila boshladi. His qila boshladi. Jangni to'liq boshladi. Ammo keyincha biroz chimdan bo'ldi va bu yerda Yekaterinburgda bo'ldi. Bu yerda Yekaterinburgda bo'lmadi, ammo baribir Jalolov yaqin ustunroq. Agar Kunkabayev faqatgina u bo'lsa, unda Bahodir Jalolov qozog'istonlik bokschi anoylardan emas, juda kuchli raqib. Hozirda asosiy raqib shu. Men sanab o'tgan o'sha amerikalik va Buyuk Britaniyalik bokschilarni agarda nima deydi, inobatga olmaydigan bo'lsak, asosiy raqib qozog'istonlik bokschi. Sardor aka, bevosita kanalga bir necha savollar kelib tushgan, shularni ham berishga harakat qilamiz. O'zbekiston boksi hozir eng cho'qqidami yoki sekin asta pastlash davom etyaptimi? Tizimli o'sish bor deya olasizmi degan savol kelgan. Ya'ni baribir menimcha muxlisimiz cho'qqi deb o'sha 2016 Riodagi oltin medallarni sanab o'tgan. Bevosita olimpiya o'yinlariga to'xtaladigan bo'lsak, men pasayish hozircha ko'rmayapman. Pasayish ko'rmayapman. Bevosita bizning boks. Bitta narsani muxlislar yaxshi tushunishi kerak. Bizning boksda pasayish yo'q. Boshqa jihati bo'lishi mumkin, boshqa mamlakat vakillarining o'sishi. Bizning boksda raqobat o'sha yuqori darajada qoldi. Hozir juda ko'p turnirlar o'tkazilish boshladi. Ya'ni boks bo'lgan e'tibor azaldan tushdi-ku, lekin natijalar kelaversa qiziqish yanada ortadi. Ota-onalar bolalarini boksga o'rgatadi. O'z-o'zidan raqobat qiladi. Raqobat esa mana O'zbekiston yoshlar, o'smirlar o'rtasida O'zbekiston chiqadi. Qarang, bu yoki katta professional bokschilar barchasini bevosita sport telekanallari namoyish bevosita faoliyat olib borayotgan, undan tashqari yoshlar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatlariga, bolalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatiga e'tibor qarating. Endi kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatini asli qo'yaverasiz, bevosita o'sha rossiyalik hamkasblarimiz ham qozog'istonlik hamkasblarimiz ham aytdi, bu jahon chempionatidan bir xil darajadagi musobaqa deb aytib o'tishdi. Ya'ni e'tirof etishdi, bu bokschilarning o'ziga xos raqobat. Hozirda Rossiyada mana shunday raqobat yo'q. Ular juda katta mana shu nima deydi, chizmalarni olishyapti o'zbek boksidan bir necha yillardan so'ng mana shunday raqobat o'sib ketdi. Bizning boksda pasayish yo'q. Birgina jihat, agar natijalar pasayadigan bo'lsa, natijalar darajasi emas, natijalar pasayadigan bo'lsa, bu boshqa mamlakat vakillari boksida o'sish. Mana oddiy misol Hasanboy Do'smatov, uning g'alabalari, Vella Barker bu sohibi, go'yoki unga raqib topilmaydigandek. Ancha mehnat qilib, ancha o'rganib, ischil chuqur o'zlashtirib, oxiri hindistonlik Amit qandaydir Hasanboy Do'smatovga qarshi uslub topa oldi-ku. Shunda ham oson bo'lmadi. Hasanboy Do'smatov o'zining darajasini namoyish etdi. Hasanboy uchun birgina kichik kamchilik bo'ldi, uning vazn toifasi emas. Ya'ni 49 kg vazn toifasi olib tashlandi, majbur bo'ldi 52 kg vazn toifasi ishtirok etishga. 52 kg ayniqsa yengil vaznda 1-2 kg ham juda sezilarli. Amit biroz pasaytirib qo'ydi. Amit bundan unumli foydalandi. Keyinchalik Shahobiddin Zoirovga nima imkon qoldirmadi mana shu vazn toifasida.
Savdolarga yana bir savol. Siz Rio Olimpiadasida ham ishlagansiz va Tokio Olimpiadasi startiga juda yaqin qolyapti. 5 yil vaqt o'tdi. Tarkibda o'zgarishlar bor. Tokioda qatnashadigan ayrim bokschilarimiz Rioga ham borgan. Mana shu tarkibni solishtira olasizmi? Endi solishtirish, bilasizmi? To'g'rimi bu savol? Savol qiyin nimagaki? Chunki bokschilarimizni birinchi navbatda hamma birini yaqinlaydi. Rio Olimpiadasidagi bokschilarning o'ziga xos jihati ular portlatishdi. Ular haqiqatan ham sensatsion natijani qayd etishdi. Ular hozirgi kundagi boksga foyda olyasa berishdi. Ha, buni hozir fikrimga undan avvalgi barchasi bu nafaqat Rio, undan avval ham sekin-sekin asta hammasi kuchayib bo'lgan, lekin Rioda ochiq tan oldik, haqiqiy portlash yuzaga keldi. Har bir vazn toifasining bokschi medal oldimi, olmadimi, ko'rindiki O'zbekiston terma jamoasini hozirgi paytda barcha biroz hayqishlari, biroz O'zbekiston terma jamoasini o'sha qo'pol yangilashi mumkin bo'lishini ham aytib o'tdi. Qo'rqib jang olib borish ham bularning sa'y-harakati. O'sha Shahram Qiyosov, Rustam To'laganov medal olgan, Bektemir Meliqo'ziyev, Murodjon Ahmadaliyev hozirda mana professionallarda ham kamarni qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan bokschilar, bokschimiz bokschilarimizdan biri deb o'ylasak desak bo'ladi. Ular hozir tarkibda yo'q. Xurshid Tojiboyevni ham alohida e'tirof etamiz. Mayli, garchi medal ola bilmagan bo'lsa ham, anchagina kuchli raqibga imkoniyatni boy berganligini ta'kidlab o'tishimiz kerak. Yanglishmasam, Qozog'istonning bokschiga mag'lub bo'lgan edi. Bilamiz, O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Kuba anchagina boks rivojlangan mamlakat va bu yerda raqobat doimiy ravishda bo'lgan va bo'lishi ham sportni o'ziga xos qiziqligi qiziqarli ekanligidan dalolat beradi. Shu sababdan solishtirish to'g'ri bo'ladi. Ammo men hozirgi avlod vakillarining darajasi past deb aytmagan bo'lardim, lekin ularning har bir fikri farqli bo'ladi. Sababi tan olamizmi yo'qmi? Boksda biroz baxtli holatlar, ba'zan boksda ham bo'lib turadi, natija borasida. Va mana shu hozir qur'on orqali amalga oshiriladi. Qur'on bizni qanchalik qiynab qo'yishi mumkin? Qura deganingizda olimpiya o'yinlaridagi haligi saralashmi? Boks nima bir reyting? Qura emas, reyting degan narsa bor. Ya'ni dastlabki bosqichda o'zida misol uchun Mirazbek Mirzahalilovni qozog'istonlik yoki kubalik raqibiga qarshi qo'yib qo'yishmaydi. Bu so'zda. Ha, qiyin janglarda ishtirok etish mumkin, inshaalloh. Qiyin janglarda ishtirok etish mumkin Fanat Qahramonov dastlabki bosqichning o'zi, dastlabki bosqichlar saralash bosqichida, chunki saralangan bokschilar qatorida emas. Vaholanki Dilshodda jahon chempionati medali ham bor. Buni ham inobatga olishimiz kerak. Ya'ni u ham o'sha chorak va yarim finallardan boshlab kuchli raqiblarga, kuchli mamlakat vakillariga qarshi deylik, jang olib boradi va qura bu borada juda yomon kelishi menimcha kutilmagan. Endi aslini olganda bunga O'zbekiston terma jamoasi hozirgi paytda e'tibor berish qaratish kerak emas. Qaysi bosqichda qanday raqib bo'lishidan qat'iy nazar, ringga chiqish kerak, bokschilarimiz o'z ishini bajarishi kerak va natija kelishi kerak. Bokschilarni natijani qo'lga kiritishda bevosita jismoniy tayyorgarlik, o'sha formaning eng chiqqan holati eng qanchalik endi Yekaterinburgdan keyin bir qancha xalqaro turnirlarda ko'rdim, juda yuqori sport formada deb aytmagan bo'lardim bolalarni. Biroq aynan mana shu bu bokschilarni sport formasiga olib kelishga bo'lgan harakat ham bo'lishi mumkin, ya'ni bosqichma bosqich o'sha. Chunki endi bevosita boks federatsiyasidan buni ko'rmadim-ku, ammo hozirgi paytda O'zbekiston o'zbek sportida ishlashni o'ziga xos mexanizm o'ylab topishdi. Buni yaqqol o'sha taekvondo federatsiyasida ko'rdim. Bokschini alohida-alohida qaysi bosqichda qancha foiz sport formasigacha hisoblab chiqishgan. Barcha federatsiyalarda keyinchalik ko'rdim buni. Yanglishmasam, Qilichbozlikda ko'rdim. Og'ir atletika federatsiyasida ko'rdim va shubhasiz boksda ham bu narsa bo'ladi o'z-o'zidan. O'ylaymanki, olimpiya o'yinlariga terma jamoamiz murabbiylari Marat Qurbonov va boshqalar yuqori sport formada olib kelishadi.
bunu kuşish kerak. Eng muhim jihat bu jismoniy tayyorgarlik. Eng muhimi bu qancha bu kishi texnik salohiyati yuqori bo'lmasin, jismoniy tayyorgarlik past bo'ladigan bo'lsa, bu salbiy oqibatlarga olib keladi. Qadrli do'stlar, ma'lumot uchun aytib o'tamiz. Hozirda bokschilarimiz bevosita Tokioda so'nggi tayyorgarlik jarayonini olib borishyapti. Ana shunday bir sharoit yaratib berib, hozir Jalolovning tug'ilgan kuni ham Tokioda to'g'ri keldi. Yaponiya qanday kutib olishdi bokschilarimiz? Alohida o'ziga xos suvlar taqdim etishgan holda. Endi hurmatni joyiga qo'yishdi. Sanqor aka, baribir O'zbekiston ayollar terma jamoasi vakillariga ham biroz to'xtalib o'taylik, chunki ulardan ham ko'proq nasib qilyapmiz va ularni ham mehnatini e'tirof etish lozim, chunki ayollar bo'lsa jahon chempionlarimiz. Hindiston boksi bor, boshqa boksichilar bor, mana shunday maktab bor joyda mana o'zbek ayollar Raykona, Shahnoza Shahnoza haqida juda ko'p ma'lumotli emasman. Tursunoy va Rayhona haqida. Endi Tursunoy Rahimovani oilaviy yaxshilikmi opasi qo'l jangi bo'yicha jahon chempioni. Professional qo'l jangi bo'yicha kuchli janglarda bevosita RBR va TKFMRda ishtirok etgan va jahonning nomdor jangchilarini mag'lub etishga muvaffaq bo'ldi. Tursunoyning ikkinchi farzandi emasmasam va oilaviy sportchining andali va buni Osiyo okeanining yuksalish Tursun Arahimi o'zining ishtiroki bilan juda yaxshi sportchi va litsenziyani haqli ravishda qo'lga kiritdi. Ammo ta'kidlab o'tishimiz kerak, boksda bevosita Tursunning vaznida yetishmasam jahonda ana Hindiston sabiyingiz Hindistonlik bokschi boradimi yo'q, borsa kerak menimcha deb bilan, ammo o'sha aynan Hindistonlik bokschi. Biroq Yevropalik bokschilarni umuman nima deydi, chetda qo'yish kerak emas. Juda katta kuch Rossiyada, Buyuk Britaniyada e'tibor ham o'zgacha ayollar boksida, u yerga Amerika Qo'shma Shtatlarida, Amerika Qo'shma Shtatlarida bizda endi bir necha yillar avval boshlangan bo'lsa, AQShda bu narsa azaldan ayollar boksi rivojlanib keladi, faqat ularda ko'proq e'tibor professional boksga ketib qoladi, havaskor boksda shu tariqa natija juda yuqori bo'lmasligi mumkin, ammo bor bokschilar juda kuchli. Hozircha albatta qizlarimizga omad tilab qolamiz, ishonamiz, ammo ularning mana shu olimpiya litsenziyalarini qo'lga kiritishning o'zi biz uchun juda ham katta. Bokschilarimiz orasida bu ayol bokschilarimiz, qizlar o'rtasidagi bokschilarimiz orasida jahon chempionining paydo bo'lishi bu qisqa fursatda qilingan ishlarning natijasi mana asta-sekin sizga chiqyapti. O'tgan olimpiya o'yinlarida yengilmasam bitta qizimiz qatnashgan edi. Bu olimpiya o'yinlarida mana ular soni 3 ta bo'ldi. Vaqti kelib albatta natijalar ham bo'ladi. Ajablanmayman medal bo'lsa. Men ulardan medal kutmayapman, men ularga ishonmayapman degan emas. Men ularga faqatgina omad tilayman, juda ham xursandman mana shu olimpiya o'yinlariga mana shu litsenziya qo'lga kiritganimdan. Juda ham xursandman, ularga omad tilayman. Haligi bosib bo'lmasligi kerak. Mir deb mazza qilib mana shu olimpiya o'yinlarida qatnashib, kerak bo'lsa, kerak albatta. Medallar bilan albatta medallar bo'lsa, g'alabalarni qo'lga kiritsa biz xursand bo'lamiz, muxlislik qilamiz va albatta g'alabali onlarni sharhlash yoqim, to'g'rimi? Savolga 24-yil 8 avgustgacha bokschilarimiz ringga chiqadi, janglar o'tkazadi, deyarli to'liq olimpiya bahslarini kuzatib borish imkoniyatiga ega bokschilarimiz. Sport telekanalida mana siz aytib o'tding, kimlar sharhlaydi, qanday bo'ladi, qachon ko'rsin o'zi odatda bo'lsa. Boks muxlislari, sport telekanali albatta yetakchi sportchilarimiz. O'z-o'zidan menimcha mantiqan ham to'g'ri bo'ladi. Ularga medal qo'lga kiritishi mumkin bo'lgan, ehtimoli katta bo'lgan sportchilarni translyatsiyalarni amalga oshirdi. Bu nafaqat sport telekanali, balki butun O'zbekiston milliy telekompaniyasi telekanallari orqali kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bu jarayonlarni barchasini sizlarga har bir bokschimiz ishtirokidagi janglar jonli efirda namoyish etib beriladi. Buni shubhasiz namoyish beramiz sizlarga. Har bir ishtirokingiz saralash bosqichi bo'ladimi, qaysi bosqich bo'lishidan qat'iy nazar va bizning telekanalimiz orqali ularni
siz ham qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Mirg'in o'sha qilishingiz mumkin. Sharq jarayoniga keladigan bo'lsak, hozir reja bo'yicha o'sha xalqaro bahslarga chorak yarim final janglarda Rio Olimpiadasi o'yinlar markazi sohibi, Rio Olimpiadasi oltin medal sohibi rejalashtirilyapti. Hasanboy Do'smatov bilan birgalikda mavjudiyatni kuzatib boramiz. Nasib qilsa, o'rta qolgan aloqadamiz Hasanboy bilan. Va mana shu jarayonda u ham ishtirok etishiga rozilik bildirgan. BOSda O'zbekiston boks federatsiyasi bilan hamkorlikda ish amalga oshirilyapti. Va nasib qilsa, Hasanboy Do'smatov o'zining ham g'alabasini beradi, o'tkazib beradi. Bu yerda bo'lgan bo'lsa, hozirda afsuski mana shu vazn toifalari qisqartirilganligi uchun Hasanboy Do'smatov bu olimpiya o'yinlarida qatnasha olmayapti. Lekin jahon chempionatlarida yana vazndar joyiga qaytib, yanada oshishini ham aytib o'tishimiz kerak. Va Hasanboy Do'smatov jahon chempionatlarida siz u bizni ham shubha yo'q, biz bitta shart jarayonini kutib qolamiz. Endi Zuhriddin, boks mavzusi albatta juda qiziq, lekin olimpiya o'yinlari bu o'z-o'zidan olimpiya o'yinlari va bu yerda nafaqat boks balki boshqa sport turlari ham keng qamrab olingan bo'ladi. Ayniqsa eng yetakchi jahonning o'sha yengil atletika bo'ladi, basketbol bo'ladi, voleybol bo'ladi. Eng yetakchi o'yinchilar boshqa davrlarda ko'rsatmagan o'yinlarni aynan olimpiya o'yinlarida ko'rsatishadi, ya'ni klublarda qayd etmagan natijalarni. Men orziq kutyapman, sog'indim basketbol bo'yicha musobaqalarni. Birgina faqat shu xabar bilan boshlandi. Men uchun shaxsan bu birinchi navbatda AQSh terma jamoasida LeBron Jamesning yo'qligi va ikkinchi navbatda Bradley Beal musobaqalar boshlanmasidan oldin koronavirus infeksiyasi aniqlanmadi. Shubhaga olinganligi uchun uni terma jamoa tarkibidan chiqarib yuborishga majbur bo'lishdi. Bu nima uchun? Mana eski avlod vakillarini olib qaraydigan bo'lsak, basketbol olamida shu nomdor 7-8 yil avval davom etgan bu basketbolchi boks mavzusi haqida boks spetsiyal o'sha Kevin Durant tarkibda bor, Bradley Beal va bo'ldi. Qolgan bu yangi avlod vakillari hozir ham qo'shimchalar terma jamoasi va bu asosiy tarkib emas. Ammo AQSh terma jamoasi uchinchi tarkib bilan ham bemalol olimpiya oltin medallarini qo'lga kiritib ketishi mumkin. Shu sababdan ham Dream Team orzular jamoasi deb nomlanadi. Yoannis Antetokounmpo hozirda mana milliy basketbol assotsiatsiyasida final ketyapti. Minnesota yo'q hozir. Yoannis Antetokounmpo o'ynaydigan jamoa hamda Philadelphia o'rtasidagi bahs ketmoqda. Ikkita o'yin qoldi. Ikkita o'yindan so'ng u Gretsiya terma jamoasi tarkibiga qo'shiladi. Ispaniya terma jamoasida fantastik tarkib. Asosiy qismi Yevropa ligasida, Yevropa chempionlar ligasida ishtirok etadigan jamoalar, lekin ular ham juda ham kuchli. Mark Gasolning ham borligi juda quvonarli holat. Nodir aka, umumiy bir tema bilan dasturimizni yakunlash arafasidamiz. Ya'ni vaqt ajratma, vaqtim juda ham kam qolyapti. Turli xil sohalarni aytib o'tdingiz, futbolni aytib o'tdik, basketbolni siz sevib chaqirgan sport haqida gaplashdik. Yana bir holat bor, umumiy medallar jamlanmasini ham muxlislar alohida kuzatib boshladi. Rossiya, Xitoy, AQSh, mumkin bo'lgan Yaponiya ham ular qatoriga qo'shilar. Sizning fikringiz qanday? Qaysi terma jamoa yaxshiroq tarkib bilan boryapti va Rossiyaga qo'yilgan taqiqlar, bosimlar ta'sirini o'tkazadimi? Men bu ta'sirini o'tkazmasdan qo'ymayman. O'tgan jahon chempionatlari, qishki olimpiya o'yinlari yoki shunga o'xshagan jihatlarda yaqqol namoyon bo'ldi. Endi menimcha baribir Xitoy mamlakati o'zining tarkibi bilan medallar jamg'armasida hech kim yaqinga yo'liqmasa kerak. Bu yerda kuchli uchlikda har doim Xitoy, AQSh, Rossiyani ko'rardik. Bu safar Britaniya o'rtaga aralashishi mumkin, Rossiyani ortda qoldirgan holda Rossiya terma jamoasi sifatida ishtirok etmayotganligi ham bunga yaqqol misol bo'la oladi. Yani ko'ramiz, baribir kuzatamiz. Buyuk Britaniya, Yaponiya shubhasiz qo'shiladi. Kuchli uchlikka aniqlash kerak. Ushbu mamlakat vakillari juda ular ham jiddiy tayyorgarlik ko'rishgan o'z yurtida, o'z mamlakatida o'tadigan musobaqalarda. Endi yo'nalishlar ham juda ham ko'p. Yangi karate sport turida masalan bir qancha medallarni olishi mumkin. Yaponiya terma jamoasi dzyudo, endi dzyudo
hozirda bevosita Yaponiya sport ham bunday qo'llanchidan buyon. Ammo ko'ramiz, menimcha bu Xitoy birinchi o'rinni oladi, ortidan AQSh, undan so'ng esa Buyuk Britaniya terma jamoasi ketsa kerak. Taxmin. Sardor aka, bevosita ishda bo'lganligim uchun bilaman. Tokio Olimpiadasiga tayyorgarlik juda ham qizg'in davom etyapti. Mana shunday jarayonda vaqt ajratib, bevosita o'zicha ishtirok etganligingiz uchun sizga alohida rahmat aytamiz. Bu kishilarimizga, sportchilarimizga Tokio Olimpiadasida omad tilab qolamiz. 71 ta yo'llanma qo'lga kiritilgan mana shu Tokio Olimpiadasida va mana shu sportchilarimizning chiqishlarimiz O'zbekiston milliy televiziya kompaniyasi telekanalida transport telekanalida kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. O'zbekiston oilaviy Toshkent Sport 2 esdan chiqarmaydik bunaqa platformasi Sport 2 telekanalda ham kuzatib borish imkoniyatiga egasiz. Olimpiada yaqin. Biz bilan birga qoling. Hozircha xayr. Salomat bo'ling.